Tort, tort, tort. Faydalan. Qo'chqor. Voy. Assalomu alaykum, урматтуу биздин Достуу YouTube каналынын көрүүчүлөрү, туугандар. Бүгүн биз сиздерге ноокаттан салам айтабыз бүгүн, туугандар. Бүгүн 19-март болуп калды. Дагы деле биздин каналга подписаться кнопкасын баспагандар сөзсүз басып коюңуздар. Бүгүн кандай аттар чыгыптыр, сиздер менен Достуу каналында көрөсүздөр, туугандар, бул чыгарылышты. Канча кылят аке? Ушул ат баа болуп атыптыр. Бунун жашы канча деген? 7 жаш. Машалла. Баасы канча ачыкта? 200 канча деди? 265 миңге сурап атыптыр, туугандар. Ушул жерде. 265 миң. Бою канча чыгат экен? 1.70 болобу? Машалла. Өзү айтылыш баасы канча экен? Өзү айтылыш баасы 500 миң. 500 миң экен айтылыш баасы. Кетти, туугандар. Жакпаса кала берсин. Жакса болсо. Чыгара. Бартер болуптур, туугандар, ушул ат. Үйдөгү атка үстүнө 2000 сом бериптир, туугандар. 85. 85 миң бердиби? 1.75 айгыр алмашты. Алмашты. Мунун жашы кандай экен? Азыркы кеткен туугандар 6 жаш дейт ээси. Машалла. Салам алейкум. Канча экен бул аке? 350 миң. Кайердин аты экен бул? Кадамжай. Машалла. Жашы канча? 8 жаш. Машалла. Кара байырбы экен? Кара байыр. Бунун улагы жакшы эле окшойт экен. Үйүрдө эле бар окшойт. Телефонду айтып коесузбу экен сурап? Телефонуңузду айтып коесузбу? 76 менен 65 08 08 экен. Ат Кадамжайда болот экен. Бою канча чыгат эми ака? 1.67 плюс. Күчтүү ат экен. Hoji chotingdan chiqib ketmasin, usharor. Yana miyvon. Oho. Бул канча дейт муну? Sen turasın. Жашы кандай экен, жашы? 3 бекен? Жашы 3 жаш, туугандар. Кунан, туугандар. Сынуу нерсе экен да. Канча берди ушул ат? Канча бердиңиз? 80 миң. 80. 80 миң берди. Жашы эле окшойт, э? Жазга 4. 80 миң сом, туугандар. Канча экен баасы? Жашычы? 8 жаш, 200 миң сом экен, туугандар. Бул данчак арулаш окшойт, э? Карабайыр. Канча бердиңиз ошого эми? 140 миң. 140 миң. Жашы кандай экен? Жашы 6 жаш. 6 жаш. Канча дейт? 140 миң сом берди. Ушул аттын баасын билебиз азыр, туугандар. Канча экен баасы экен тор аттын? Тор ат. Тор атты билбейм дейт туугандар. Kulağına kaltak kesegen ham berib. Канча дейсен мунаке? Жашычы? 4 асы 200 миң сом экен. Канча дейт муну? Жашычы? 150 миң сом жаңасы экен туугандар. Карат. Карат баасы канча караттын? 300 миң сом экен туугандар. Жана айтып атты эле. 300 миң. Ола. Бу канча экен баасы? Бирөөдүкү. Voy baho bo'lyapti hali qassoblar. Бе канча болду экен бе? 85 миң. Боозу кысырбы? Белгисиз экен туугандар, 85 миңге алыныптыр. Канча дейсиз муну? 70. 70 миң сом дейт. Aslında. Bering ava olin. Bo'ldi emi. Qadrini bilsang ey. Ilyada 10 bolasiga ham qo'lini qarmab turamiz. 82ga surat. Qancha suratingiz bor? 80 so'rayotgan ekan, 3 ming so'm qo'shdim misol. 83 qildingizmi? Ova, 3 ming so'm qo'shdim men so'raganga. Beraymi? Bo'ldi, qo'shmaydi bizda. Rostsinmi? Yozmashtiryapman. Bunun жашы кандай экен, жашы? 3 жаш. 3 жашпы? Мына туугандар. 3 жаш. Канча экен баасы? 140 миң сом. Полторашка. Россия порода. Каердин аты бул? Чечен шекилди билмеймин. Телефон айтып койсунбу? 51 менен. 51 менен. 10 10 86. 10 10 86 туугандар. Полторашка 140 миң сом экен. Канча дейсиз ака шуну? Сатпайбыз. Сатпайсызбы? Сатпай эле кой. Болду. Таппайбыз. Канча дейсиңер муну? 250. Жашычы? 1 жашар. Бени канча деп атасыңар? 120 миң. Жашычы? Жашы тойлек. Байталбы? Багылган байтал экен, туугандар. Канча экен бе? Азыр эле экен. Баасы канча эми баасы? Баасы айтпады го. Канчадан бээлер экен? Баалары. Аякта баа баштады. А, баа болду табы. Канчадан деп атасыздар? 200дөн деп атат экен. 200дөнбү? 200 миң сомдон. Барат деп 8 барат ошондо. Турсаңар барат. Канчага чыкты ушул? Ютубтан чыгып жүрбөйм бир тең. 2 сааттан кийин ютубтан чыкпайм. 3 жашар. Айланып чыгып коёр. Жазга 3 жаш дейт туугандар. Экиге толду. Канча берип атат? 68ге бербептир. 68геби? 68ге сатылып алыптыр. 65 миң пул берем. Торт, торт. Пайдалан. Коч. Ой, аз маз калды. Көк ат. Көк ат канча экен, көк ат? 300. Жашычы? Ышты, туугандар. Кайерден ат экен? Кара суу. Ышты, тууган. Номерин айтып коёсузбу эке? 170ке сурап атат. Сатылып алып тур, туугандар, 177ге. Машалла. Номерди айтып коёсузбу эке? Сатылып кетеби? Канчага чыкты баасы? Ушул жана баа болуп атты эле да, туугандар. Жогона деген да. Кимден экен? Баа болуп атабы? Жашы кандай экен мунун? 9 жашпы? 9 жаш дейт, туугандар. Канча экен баасы эке? Жашычы? 4 200 миң дейт, туугандар. Машалла. Улаа кандай улаа бул үйрү? Иши болсо керек, э? Кайердин аты? Өзгөндүкү. Наркы канча экен, наркы? Мунун жашы кандай? Бул мингиби? Мингиби? Минги. Улаа да бар дейт, туугандар. Телефонуңузду айтың эми, аке. Телефонуңузду айтың. Жок эле экен, туугандар, жок. Канча экен баасы, аке? Жашычы? 3 асы 200 миң сом дейт, туугандар. Сурагандарга айтабызбы мына, кызыгып калгандарга? Айтың. 999 79 49 39. Аттын нелери бар эми, аке? Аттын ишин билбейм, Улагы бар. Кара байыр, э? Аралаш. Аргын дейт. Жана тарттым окшойт, э, мына. Укам канчада атасыңар? Канчада атасыңар? Алынды. Канчага? 50 миңге. 50 миңге сатып алынып турду. Энеси 6 миң.